tomorqasidagi bir qarich yerdan ham unumli foydalanib kelayotgan usta dehqonlarni ko'rsangiz, havasingiz keladi. Shunday insonlar borki, hovlisidagi tomorqa yerdan unumli foydalanish bilan bir qatorda chorvachilik ishlarini ham yo'lga qo'yishgan. Muxbirimiz ana shu mavzuda so'z yuritadi. Mamlakatimizda tomorqachilikni rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Chunki dehqon xo'jaliklari tomorqa yer maydonlaridan samarali foydalanish, yurtdoshlarimiz daromadini oshirish, xalqimiz turmush farovonligini yuksaltirishda muhim ahamiyat kasb etadi. Yerning har bir qarichidan oqilona foydalanayotgan omilkorlar Andijon viloyatida istalgancha topiladi. O'z tomorqasidan yiliga 2-3 marotabalab hosil olayotgan usta dehqonlarning tajribalari namuna qilib ko'rsatishga arziydi. Andijon viloyatining Qo'rg'ontepa tumanida Qo'jatepa mahallasida istiqomat qiluvchi Bektemir Jumaboyev ana shunday tajribali dehqonlardan hisoblanadi. U muhtaram prezidentimiz qarorlariga muvofiq fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi huzuridagi jamg'arma tomonidan ajratilgan imtiyozli kreditlardan foydalanib, o'z tomorqasida mo'jazgina issiqxona tashkil etdi. Xonadonda 8 sotli yer maydoni bo'lib, bu yerda qulpinoy, limon, bodring yetishtirib kelinmoqda. Bundan tashqari 70 boş zottor şu bordoqchilik yo'nalishida qo'chqor boqib yetishtiryapti. Shuning orqasidan şu issiqxonadagi ekinlarning oziqasiga biyagomiz yo'nalishini ham qamrab olgan 80-100 million yillik daromad qiladi. Şu issiqxona tashkil qilish uchun prezidentimiz 54-sonli qarori bo'yicha fermerlar kengashini jamg'armasi hisobidan imtiyozli kreditlar ajratilgan. Bektemir aka 8 sotix yer maydonida tashkil etilgan issiqxonalarda qulupnoy, limon yetishtirib, yiliga o'rtacha 50-60 million daromad qilib kelmoqda. Mirishkor tomorqa bilan bir qatorda 70 bosh zottor chorva qo'ylarini boqib kelmoqda. Bektemir aka chorva ortidan yiliga 40-50 million daromad oladi. O'z tomorqasidan unumli foydalanib kelayotgan, ishning ko'zini biladigan qahramonimiz, mahalladagi ishsiz aholi vakillarini doimiy ish bilan ta'minlagan. Bugun dehqon, tadbirkor uchun, ularning samarali ish olib borishlari uchun zaruriy barcha sharoitlar yaratib berilgan. Harakat, mehnat qilgan odam mehnatiga yarasha daromad topib, turmushini chiroyli qilmoqda. El dasturxonini to'kin, bozorlar arzon bo'lishiga hissa qo'shyapti. Bugungi kunda nafaqat Qo'jatepa mahallasida, balki Qo'rg'ontepa tumanining ko'plab hududlarida tomorqadan unumli foydalanish, issiqxonalar tashkil etish orqali boy bo'layotgan oilalar soni yildan yilga ortib boryapti.